Kuldurmaysız ham 18 yaşam kılıp yine. Kakot, kakot kimsin kandaki? 18 yaşam. Bir yarış. Ben biraz ikisi yazdım. Sağol siz biraz yarışı. Uzbeçe de. Ama Uzbeçe o. Ama Uzbeçe de. Slavar tipi spaminay. Ben tabrikliyim sandım. Da, tabrikliyim sandım. Da, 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 etamız. 2021 yılı var mı? Kuzatuvchilarım gel, bak kanalım gel, tasadıfan gel, poyalar gel. Yok mu uzun? Ne bana yok mu adam? Aa, uzun uluft? Aha, yok mu? Uçan da uluft. Siz daz durma, koku o giden. Koku o diken izde ucu kamera yok ol gelmedi. Koku, koku. Şimdi uza kamera tutunuz. Komentatorla oturuptu. Kuzatuvchilarimga va kanalimga tasodifanga qo'yganlarga assalomu alaykum. Men Komila Maqsudiy va sizni kanalimda va albatta bu videoni ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Xo'sh, bugungi videomda ko'rib turganingizdek, men bir o'zim emasman. Agar meni ko'pdan beri kuzatib keladigan bo'lsangiz, albatta bilasiz, tanivasiz darrov bu insonni. Gulchehra opamlar, men opamlar va bugun ular bilan bir maxsus suhbat qurmoqchiman. Shuning uchun agar video qiziqarli bo'lsa, albatta videoni ko'rishni davom eting. Videoni boshlashdan oldin esa biz sizlarni tabriklamoqchi edik. Kirib kelgan 2022 yil bilan tabriklaymiz. Kelgan yil faqat xursandchilik olib kelsin. Barokali yil kelsin. Hammaning uyida tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Hech kim kasal bo'lmasin. Hamma erishgan niyatlarimizga Xudo xolasa kirib kelgan 2022 yılda Xudo xolasa hammasi ushalsin. Hamma yomon narsalar 2021 yılda qolib ketsin. To'g'ri. Xolasa faqat endi xursandchilik, yaxshilik bo'lsin. Birinchi o'rinda keling ozgina tanishtirib o'taman. Agar siz kanalimda yangi bo'lsangiz va tanimasangiz, Gulchehra opamlarni o'zingizni tanishtirib olsangiz. Hey, loyf tuda. Kurkes, kurkes o'naryoda. Xo'sh, ismim Gulchehra. Toshkent shahrida tug'ilganman. Mana necha yildan beri Germaniyada yashaysiz? 5 yil bo'ldiki Germaniyada yashaymiz. Ikkita qizim bor. Mubina va Latifa. Hasbchilar ma'lum. Aytib turing. Siz barbar ishlamayapsiz, u nima arxitektor bo'lib ishlaydi? Arxitektor. Jim turing. O'zim. Dubl 2. Oshdan gapirasizmi? O'zim nima deyman, men parikmaker emas, sartarosh deyman. Sartarosh. Pavzaqtiring. Duda qalla. Va ayni damda ish faoliyatingiz haqida ozgina gapirib bering, chunki bu videoda asosan ish faoliyatlari haqida savollarni beraman, ko'plar qiziqqanida. Ish faoliyatim hozirgi vaqtda parikmakerskida ishlayman. Bu yil o'qishni bitirdim. 3 yillik o'qishi. Endi mana o'qishdan keyin o'zligisi olib qolishdi. Va mana 6 oy bo'ldiki, o'sha bitirgan, o'sha o'qigan anaqa parikmaker bo'lib yo'nalish bo'yicha ishlayapman. Endi nimaga bu suhbatni quryapman? Chunki ko'plar so'raganda, men sartaroshman O'zbekistonda, Germaniyaga borib ishlay olamanmi degan savollarga hammasiga shularga oydinlik kiritmoqchiman. Shuning uchun Gulchehra opamni bu yo'nalishda o'sha tajribalar bo'lgani uchun bir ikkita savollarni bermoqchiman. Umuman keling, birinchi nimadan boshlaymiz? Germaniyada sartarosh bo'lish uchun nimadan boshlash kerak? Germaniyada sartaroshlikka o'qimoqchi bo'lsa, avvalambor o'sha sartarosh yo'nalishidagi o'qishlar bor, kollejlar bor. O'sha kollejlarga imtihon unaqa narsa bo'lsa yo'q, bemalol dokumentlarni topshirishingiz kerak. Lekin bu yerda nima deydi, ikki taraflama sistema degan anaqa bor, o'quv yo'nalishi. Siz bir kun yoki ikki kun o'qishga boradigan bo'lsangiz, qolgan kunlarini o'sha salonda praktika sifatida ishlaysiz. Bu hammasi to'lanadi. O'sha sizga ish bergan sizni xo'jayiningiz sizga shunga pul to'laydi. Keyin hamma dokumentlar, nimaga kerakli dokumentlar, o'qishga kerakli dokumentlarni ham hammasini o'sha sizni saloningizni boshlig'i hammasini o'zi qilib, o'zi jo'natadi. Sizga keyin o'qish davomida o'sha o'qish kontraktini beradi. Siz u bilan shu 3 yil o'qishingiz uchun
o'qiş kontraktini tuzasiz. Qoyilning qoidalari hammasi shu kontraktda anaqa yozilgan bo'ladi. Qo'l qo'yasiz shu kelishilgan kontraktda keyin ham o'qishga ham ishga qatnaysiz. U o'qish necha yil davom etadi Germaniyada? O'qish 3 yil davom etadi. Undan ko'panmas, kamammas. Yo'q, yo'q, endi agarda umuman sartaroshlikdan hech qanaqa ma'lumotingiz yo'q bo'lsa, unda 3 yil o'qiysiz. Agarda ozgina faoliyat yuritgan bo'lsangiz, sartaroshlik bo'yicha, unda 2 yillik qilib qisqartirib, 2 yil ichida o'sha 3 yillik o'qiyotgan butun sistemasini 2 yil ichida qisqartirib, bitirib chiqishingiz mumkin. U uchun qanaqadir hujjatlarni tasdiqlash kerakmi? 2 yil hujjatlari hamma narsa o'sha siz o'qiganlaringiz to'g'risida diplom, sertifikat, nima bo'lsa hammasini nemis tiliga tarjima qilib, keyin hammasini o'sha kopiyasini tasdiqlab, notarialni tasdiqlab, notarius orqali shu yerda hammasini tasdiqlashingiz kerak, chunki bu yerda Germaniyada oddiy qog'oz uli uchun bu qanaqadir dokument bo'lib hisoblanmaydi. Hammasi o'sha qonuniy tasdiqlangan holda bo'lishi kerak. Masalan, men Toshkentda 4-5 yil sartarosh bo'lib ishlab kelganman. Germaniyada nima qilishim kerak deyishganda nima deya olasiz bunaqada? Bunaqa suvchilar ham bizda bo'ldi. O'sha mana boshqa davlatlardan Eron, keyin yana boshqa davlatlardan kelgan qizlar ham ko'rishdi, 1-2 kun oldin bizda praktika qilishdi. Ish faoliyatini bu yerda qanaqa Germaniyada, qanaqa yo'nalishi, chunki har bitta barbar davlatda o'zini yo'nalishi bor. Shularni hammasini ko'rib o'rgandi. To'g'ri, choch kesishdan, hamma narsadan tajribasi bor, уже o'sha женский yoki мужской стрижкаларни hammasini shu yili davomida hammasini qilib kelgan, стрижка qilib kelgan. Endi o'sha aytganimdek, Germaniyaning o'zini o'quv sistemasi boshqacha bo'lgani uchun o'sha odam baribir shu aytganimdek 2 yillik qisqa, mana shu 2 yillik qisqa muddatli anaqasini o'qishini bitirishi shart kerak, chunki bu yerda ularni o'sha aytgan bitiruv diplomi Gizelin Brief deb etiladi. Nemis tilida. Ya, nemis tilida o'sha nemetski diplomi shu asosida faqat shu yerda Germaniyada любой salonda ishlaydi. Demak, men tushunishim bo'yicha, agar masalan, bizani O'zbekistonda bilishimcha sartaroshlikka 3 oyda ham o'rganib o'qib chiqishadi. Bizda shunaqa 3 oylik kurslar bor. O'tadi, sertifikat qo'lisiga oladi. Asosan bu menimcha Germaniyada anaqa o'tmaydi, hisoblanmaydi. Yo'q, bu sertifikat endi aytganman, mana men ham manikyur pedikyurlik qilib sertifikatlarni hammasini olganman, shu yerga kelishdan oldin. Kurslarni bitirganman, lekin bu yerda endi hammasi ingliz tilida yozilgani bilan baribir ularga shu tasdiqlangan hujjat kerak. Hujjat kerak. Tasdiqlangan hujjat baribir kam. Baribir kam, chunki baribir ular o'zini o'qish yo'nalishi bo'yicha va o'zini o'sha bergan dokumenti bo'yicha faqatgina sizni tasdiqlab ishga olishi mumkin. Qabul qilishadi. Keyin mana siz shu momentni aytib o'tdingiz, hozir bu yerda ham ozgina oydinlik kiritinglar. Pul to'lanadi. Kontrakt asosida o'qishga kirganingizda pul to'lanadi deysiz va darhol shuni aytinglar. Pul to'langanda o'tta eng minimal pul anaqasi to'lanadimi yoki qanaqadir ishlagan soatingizga yarasha pul olasizmi o'qiyotgan paytingizda va shu anaqa praktikani o'tgan paytingizda? Kontraktda necha soat ishlashingiz hammasi ko'rsatiladi. Xohlasangiz 6 soat yoki o'sha bir kun 10 soat deb hisoblanadi, shu soat bay pul to'lanadi bu yerda. Demak, har xil salonni xo'jayini o'qiyotganlarga har xil soat berishi mumkin. Bu ulardan anaqa, chunki mana 16 yoshdan bu yerda maktabni 9-sinf, 10-sinfni bitirgandan keyin ko'pchiliklar bemalol o'sha sartaroshlik yoki elektrik, mexanik ana o'sha yo'nalishi bo'yicha o'qishlarga kirishadi. Har bittani anaqasi nima deydi?
yo'nalishi bo'yicha oyligi ham narxi o'zgaradi, o'zgacha. Keyin har bitta kasbni ham o'zini aytaman, qiyinchiligi bo'lgani uchun uni o'shanga qarab o'zi shef xo'jayini keyin baribir shu parikmaxerlarni o'zini assotsiatsiyasi bor. O'sha assotsiatsiyasida yuqori pog'onada turgan o'sha assotsiatsiya o'zi har bitta o'qiyotgan studentga necha soat bo'lsa shunga mo'ljallab hammasini oyligini ham hammasini уже qilib beradi. Bu уже как бы qonuniy, hammasi yozilgan. Demak, bu yerda assotsiatsiyasida parikmaxerlar assotsiatsiyasida уже tasdiqlangan, hammasi bo'ladi, chunki bular dokument jo'natganda ularni ham xabari bor. Shu salonda mana hozirgi kunda 4-5 ta student o'qmoqda. Ularning oyligi hammasi necha soat, hammasi qonuniy. Biz mana o'qiganimizda ham hammasi o'sha yoziladi. 16 yoshdan necha soat ishlash mumkin yoki 16 yoshdan kichik. Unga qarab qilib holatlar ham bo'ladi. Ham 16 yoshdan yoki 17 ga to'lmagan 40 soatdan masalan ortiq ishlab bo'lmaydi. 18 yoshdan 40 soat ishlab oladi. Bu oyda 40 soat. Oyiga 40 soat demak. Mana o'sha 17 ga to'lmagan yoki 18 ga to'lmaganlar 40 soatdan oshib yoki 35 soatdan oshib ishlab bo'lmaydi. Hammasi qonun qoidalari bilan hammasi yozilgan. Shunga qarab kontrakt tuzilganda ham o'sha aytaman, yoshiga qarab hammasi qonunga yarasha qilinadi. Aniq bir javob qo'shimcha olasiz deydi bo'lmaydi, to'g'rimi? Hammada har xil aytaman, o'sha mana to'liq bor, keyin mana bir stavka, yarim stavka deymiz-ku. Mana o'sha bir stavkada o'zi 40 soatgacha, yarim stavkada 20 soat bor. 20-25 soat bo'ladi. Unda уже pul ham kamayadi. Yoki anaqa 30 soat bo'ladi yarim stavkada. Endi uni necha soat ishlashingiz, qaysi kunlari sizga to'g'ri mos kelishini agarda bolali bo'lsangiz, uy sharoitingizga, o'sha bolalarni maktabi, bog'chasi bo'lsa, shuni hammasini kontrakt tuzayotganda xo'jayin bilan birga hammasi o'tiladi. Keyin o'sha xo'jayin kontrakt shunaqa kontrakt tuzadiki, o'sha sizga mos kelsin deb. Agar siz yosh bolangiz bo'lsa, bog'chadan olib kelishingiz kerak. Unda siz 4 soat 8dan 6 gacha ishlay olasiz, chunki maktab 4gacha asosan Germaniyada prodlyonka. O'shanga shunga yarasha sizga soatlarni hammasini to'g'rilab beradi. Keyin birinchi yilda oylik narxi boshqacha bo'ladi, ikkinchi yilda o'zgaradi, uchinchi yilda o'zgaradi. Bu уже lekin qonunga anaqa o'zgarishi anaqa bu уже. Qonunda shunaqa narsa bor. Kontraktda hamma narsa ko'rsatiladi. Aytib o'tilgan. 3 yil ichida qancha oylik olishingiz, necha soat ishlashingiz, shu 3 yil mobaynida necha kun o'tpisk olishingiz ham hammasi ko'rsatiladi i keyin o'sha probnet anaqa vaqti bo'ladi, sinov vaqti. Sinov vaqti bo'ladi, kontrakt tuzilgandan keyin 4 oygacha sinov vaqti bo'ladi. O'sha birinchi kursga kirganingizda. Tushunarli. Demak, bu yerda hozir oxir anaqa kalta bir anaqani xulosani chiqaramiz. Hattoki O'zbekistonda sartaroshlikdan tajribangiz bo'lgan bo'lsa ham, kamida olgan qog'ozingizni, sertifikatingizni tasdiqlab kelishingiz kerak. Ya'ni nemis tiliga tarjima qilib, notarialni zaverati qilishingiz kerak. Keyin bu yoqqa Germaniyaga kelganingizda ham baribir shu yo'nalishda ishlamoqchi bo'lsangiz, baribir kamida qisqartirilganda 2 yil baribir o'sha darslarini o'tib, praktikasini o'tishga kerak deydi bizga bo'ldi. To'g'ri keladi. O'zbekchaga перевод qilsak, endi перекваліфікація добавляти, енді не можна, да, перекваліфікація бо'лиши мумкин, ну как би бу сизга қўшимча qo'shimcha o'qish bo'ladi. Endi siz bu tegi sistemani bilishingiz kerak. Germaniya sistemasi shuvashi, chunki bizda O'zbekistonda ham ishlab, ham oylik boshqacha. Bizda bunaqa sistema, bu endi dual sistema, o'sha ikki sistemali o'qish bo'lgani uchun hamma shu o'qish sistemasida parikmaxer bo'lmoqchi bo'lsa, albatta hammaga shu
qonuniy tasdiqlangan o'qib o'rganib chiqish kerak. 3 yil o'qigandan keyin sartaroshlik diplom zashita qilinadimi yoki qandur anaqala bo'ladimi, ekzamenlar bo'ladimi? Ekzamenlar bo'ladi, oraliq ekzamenlar bo'ladi. 2-chi kursda o'qiyotganingizda oraliq ekzamen bo'ladi, yozma ekzamen bo'ladi. Keyin praktika ekzameni. Bitiruv imtihonida, bitiruv imtihonida ham yozma bo'ladi. Yozma 3 xil fan bo'yicha bo'ladi, teoriya bo'ladi, keyin ekonomika va politika bo'ladi. Mana shu yozma imtihonlardan keyin yana o'sha praktika o'tiladi. Практикада худди шунақа, битта мужской стрижка, битта женский стрижка қиласиз. Ундан ташқари женский стрижка қилганингиздан кейин ўша сизни модель биз деймиз, бизда модель бўлади женский. Немной макияж қилишингиз керак. Макияждан олинади. Нима асосида сиз шу модельга немной макияж қиласиз? Ushanga yarasha choch kesishingiz kerak, ushanga yarasha chochini ukladka qilishingiz kerak. Osha hammasi spetsialni 3 yil o'qish jarayonida daftar yuritamiz. Shu daftarda hammasini yozib boramiz. Imtihonda ham shuni ko'radi. Nimalar qilayotganimizni bilamiz. Mayli, yurg'iziladi. Hozirgi bugungi mana modelim mana anaqa nima asosida shu mana oldingizga keldi tug'ilgan kunmi to'ymi deydi yoki masalan suhbat qurishga ketyapti ishga kirishga suhbat qurishga o'shanga loyiq sizni modelingiz kiyinib kelgan bo'lishi kerak shunga loyiq nimnoy makiyaj qilishingiz kerak shunga loyiq soch turmagi ham mos kelishi kerak. Hozir endi ko'plar boshida eshitib hayron bo'lgandir, 3 yil nimani o'rganishadi deb savol tug'ilayotgandir. Shu savolni ham sal oydinlik kiritib olsangiz, 3 yil davomida asosan nimalarni o'rganib kelasiz? Praktikadan tashqari. 3 yil ichida teoriyani o'qishda o'qiysiz. U teoriyada nima bo'ladi? Aynan soch tolasi nimadan iborat edi? Soch tolasi ham o'rganiladi, keyin teri. Teri endi biz ozgina anatomiya o'tasizlar. Anatomiya hammasi o'tiladi. Endi bizda parikmaxer bo'lib faqat choch bilan kuni bo'y band bo'ladi degan tushunchaga ega emasmiz. Bizda o'sha vizajistkalik ham orasida o'tiladi. Orasida tirnoqni o'rganib chiqamiz. Tirnoq qanaqa tuzilgan, nima qavatlari bor, qanaqa nima uni parvarish qilishi, qanaqa kasalliklar bor, kasalliklarni oldini olish, nima qilish, hammasi o'tiladi. Xo'p, shunga ham unaq qilib parallelni chochchi ham o'rganamiz. Soch tolasi nimadan choch to'kilishi strukturasida choch to'kilish sabablari nima uchun i keyin o'sha teri necha qavatdan iborat endi ozgina shu kosmetologiyadan ham bizga tushuncha beradi chunki biz o'sha kosmetologiya 3-chi kursda polnosti o'sha kosmetologiyani ham o'rganamiz yuzi massaj qilish yuzi mana o'sha nima tozalash deb aytamiz-ku, tozalaganda ham qanaqa massaj qilishlari, yoki o'sha parvarish qilishida qanaqa massajlar, qanaqa kimga qaysi teriga mos kremlar, o'shalarni hammasini kremlarni ichidagi sostavlarigacha o'rganamiz, nima sostav, nima uchun, qanaqa, nimaga, mana suv deb aytiladi, alkogol nima uchun yoki konservant, hamma o'sha narsalarni, nimaligini hammasini, xuddi shunga choch terisini ham chochchi mana bilamizki terisi ham 3 xil 4 xil bo'ladi quruq sochlar uchun yog'li sochlar uchun mana skalpeli deb boshqasiga yo'naltiraman uni mana o'shanga mos keladigan shampunlar shampunlarni sostavi shu hammasi teoriyasini o'rganamiz shu bilan parallelni praktikada shuni o'zingiz ko'rasiz klient keladi klientni ko'rasiz qanaqa chochi terisi quruqmi yoki terisi ozgina
покраснениями, да? Кызарып калганмы, азгина маны раздражение болот. Раздражение, нима учу, нима шуланы бизе энди эритма дейлади, аны? Ха, клиент келгенде көпчүлүгү энди уни билмейди. Терим куруу дейди. Мен шампунь аламан, у бу энди бизе всё-таки профессиональный окуганыбыз үчүн ular bizada ular bizada maslahat so'raydi. Nima bizga yeta olasiz? Siz qanaqa produktlarni yeta olasiz? Biz o'sha butun o'qiganimizni hammasini shu mana klientlarga yetib o'tishimiz kerak. O'zingiz teoriyani o'qiganingiz praktika natijasida shuni ko'rasiz. Chunki mana xuddi shunaqa parikmaxerskaga любой парикмахерскага kirsangiz har xil shampunlar turadi. Nima uchun har xil konditsioner, balzam, glava losma turadi. Nima uchun shuncha deysiz? Kim uchun, nima uchun? Men bitta shampun hamma odam uchun demaysiz. Uni albatta tushunish kerak, bilmasdan ham tavsiya qilsin. Bu noto'g'ri. Shuni hammasini o'rganib kelsak, teoriyasini o'qishda o'rganamiz, salonda praktika jarayonida sekin shularni o'rganasiz. Xuddi shunaqa choch bo'yash ham, kraskalar, nimaga bu chochi sariq, buniki qizil, nimaga qizil, nima qanaqa naqalari bor, o'sha mana chochi yo'nalishi bor, yo'nalishi i chochi o'sha mana yo'nalishi o'zini tabiiy rangi bor. Unga azgina o'sha nyuansin deydi, o'sha pigmentatsiya qilib, azgina masalan, chochi sal anaqa qizg'ishroq bo'lsa, shu endi bilib tanlash kerak. O'zini tabiiy chochi azgina balkim qizg'ishroq jigari yoki och jigari endi u shu ko'proq qizil tonlarni yaxshi ko'radi. Endi o'sha nyuansin deydimi, o'shalarni hammasini o'rganasiz. Nimaga kraskalarda 5-6 virguldan keyin 7 nima bu? Nimaga 7-8 deymiz? Shularni hammasini mana o'qitadi, o'qishda, teoriyada, praktikada uje bilasiz. Butta teoriyani o'qib, butta darhol praktikada ko'rasiz. Hammasi mukammalroq bo'ladi, o'shanda hammasini tezroq. Hammasini o'rganasiz. Endi Toshkentda buni boramiz bozorga, mana bitta kraskani olaylik. Turibdi tam karamelni или turibdi песочный, да? А уша типада цифрасы бар. Нимага бу 7, нимага бу 8? Ular ham bermaydi. Yo'q, biz uni nomiga yozilganiga песочный, karamelli yoki shokoladni. А, mashma rang-mangi to'g'ri keladi, tasavvur qilib o'qib turishadi. Mashmaqa qilib olib yarasharmikan, yarashmasmikan? Mayli, bo'yab ko'ray qana. Shu kim bo'yab ko'rgandan keyin aytishmadi. Bir xillarda, omidi tushmaydi. Chochimizda o'zi ikkita pigment bor, melanin va melanin bor. Mana o'shalar har bitta o'zini vazifasi bor. O'shanga qarab olish kerak. O'sha nimaga mana biz o'zbeklarda chochlarimiz to'qroq yoki yevropalarda chochi chunki o'ta foydali bo'ladi. Mana kimdir ko'proq melanin ishlab chiqarib to'qroq bo'ladi. O'sha melaninga, o'sha pigmentiga qarab tanlamasi shunga qarab kraska ham olish kerak. Albatta. Buni bir kunda o'rgan bo'lmaydi, bir haftada emas. Yoki meliyirmaga qilamiz, bizda mana biz o'sha aziyat deyishadi, anaqa osiyoliklarda choch to'qroq bo'lgani uchun meliyirmaga qilmoqchi bo'lsangiz, bir pasta qizg'ish rangli anaqa chiqib qoladi. Meliyirmaga nima uchun deb. A mana Yevropadagilar meliyirmaga qilsa bir pasta chiroyli bo'lib, oqishroq hammasi, tonirovkaga daje kerak emas. Bizda endi osiyolik bo'lganimiz uchun, biz ham chochimizni osvetlenie qilish uchun, o'sha bizga o'sha pigmentlarni hammasini razrushat qilishimiz kerakki, faqat o'sha rangi olmaguncha, och blond rangiga mana qilguncha borguncha. Endi o'sha to'g'ri mana shu hammasini nyuanslarini o'rganib kelasiz. Albatta, chunki sohilida kerak. To'g'ri, har bir videoni uzun bo'lib ketmasligi uchun oxiriga yana bir ikkita savollar. Ha, hali ham Muhammad. Yana bir ikkita shunarsa deydi. Надо вспомнить, перевести с русского на узбекский. Со мной было. Вас на лысо побрили. Я настригла, потом замолчала.
Keyingi savol, men shaxsan o'zimga ko'p qiziqqan savolim. Shu sartaroshlik tajribangizda qandaydir bir kulgili kazusli momentlar bo'ldimi? Yoki yo'qmi? Kimdir kalga olib qo'ydingizmi noto'g'ri yoki ana mashinkada qo'lingiz ketib qoldi, unaqa narsalar bo'lmadimi? O'rgan bo'lishcha. Yo, endi biz endi mana shu 3 yil o'qiyotgan paytimizda bizani polnisti klientlarga ruxsat bermaydi qo'yishga. Endi o'sha chochlarni kesish nimasida. Biz faqat bo'yashimiz mumkin. Qosh kipriklarini bo'yashimiz mumkin, lekin qora qilib bo'yab qo'ymadingizmi? Bo'yashlar hammasi ko'z tegmasi yaxshi chiqardi-ku. Endi uyda mana shu xo'jayinlarning chochlarini endi shu как практика qilib kesib-kesib o'zim to'g'rilab turardim. Shu orasida endi sal shunaqa o'xshamay paytlar bo'lib qolgan. Jahlingiz chiqardigandirlar deysiz, ha? Xo'jayin, ha? Zakadni bo'yib o'tiribdilar. O'sha aytaman-ku, hammasi atilib-atilibda yo'q, atilibda bo'lgani yo'q. Случайно shu asgina mashinkani nomerini случайно o'rnatayotganingizda kamroqga qo'yib qo'ygandek sal kamroq bo'lib qoldi. Endi mayli. Kamroqga qo'yganda sal kamroq qilib qo'ydingizmi? Kaltaroq bo'lib qoldi chochim. Nima, biz unaqa momentni ko'rmaganmiz-a? Kaltaroq bo'lib qolganlarida. Endi o'zi umumiy olganda har bitta nima deydi? Berufi kasbda har bitta kasbi o'zini iqir-chiqirlari bo'ladi. Albatta. O'shanga baribir xatoliklar ham ko'p bo'lgan, xato ham ko'p qilganmiz. Endi shu aytadiku, naшибка учится. O'shanga endi yaxshi shu ishxonadagi hamma anaqalarimiz, kollegalarimiz yo'l-yo'riq ko'rsatib, man bu naqa bo'ladi deb aytib, hammasini ko'rsatib, o'sha butun bizani o'qish davomida kelgan xatolarimizni to'g'rilab turishardi. Endi shunga yarasha siz bir pasta keyin o'rganasiz, mashq qilib o'zingizni sekin sal bo'lsa ham tajribani oshirasiz, to'g'ri o'zingiz ustingizdan keyin ishlaysiz. Endi shu butta endi aytiladi-yu, faqat shu o'qish, shu o'qigan saringiz o'zingizni o'sirasiz. Duxovna, mentalna degandek, to'g'ri tajribalaringizni oshiraverasiz. Endi keyin yana bir savol, nimaga aynan sartaroshlik? Chunki bu tuzlichni takoy savol ketyapti. Ko'plarga ham qiziqarli bo'lsa kerak, chunki kanalimni ko'rib keladiganlar ko'plar taniydi. Bu chaqiraponlarni bilishimcha, chunki Toshkentda siz umuman boshqa kasb yo'nalishida ishlagansiz. To'g'ri. Nimaga yoki sartaroshlikka o'zingizda qandaydir bir qiziqish, hobbi sifatida bo'lganiga butki kelib tanladingizmi? Ha, to'g'ri. Endi O'zbekistonda yo'lda Toshkentda finansiya institutida bitirganman. Kollejni bitirib, banklarda ishlaganman. Endi bu yerda nimaga aynan shu sartaroshlik? Birinchidan biz hali endi ko'chib kelganimizda tilni yaxshi bilmaganmiz. Shu tilni o'rganish ma'nosida ham o'qishga topshirib ko'ray deganman. Shu o'qish jarayonida tilni o'rganganman, chunki bu yerda faqatgina tilni kurslariga borib tilni o'rganishdan maqsadida shu ozgina odamlar bilan ham muloqotda bo'lishga, qanchalik ko'p muloqotda bo'lsangiz, shunchalik sizni tajribangiz, ham o'sadi, to'g'ri. O'shanga endi qiziqishim bo'lgani uchun o'zim ham ko'p anaqa o'zim to'ylarga yoki u joylarga mehmonga borganda o'zim choshlarimni o'zim qilardim.
Keyin o'sha uydagilarni ham sochlarini turmaklab qo'yardim deb shu qiziqish bo'lgani uchun keyin o'zimni sinab ko'ring shu yo'nalishda dedim. Chunki boshqa yo'nalishni tanlay desam, aytganimdek, tilni tajribasi menda hali unaqa juda ham yuqori darajada yo'q edi. Lekin mana Xudoga shukr deyman, shu 3 yil ichida mashhur o'qish jarayonida tilni o'rgandingiz, keyin klientlar bilan muloqotda bo'ldim. Faqat shu e'tiborman muloqot qilishingiz kerak, chunki agarda muloqot qilmasangiz, tilni hech ham rivojlantirish qiyin o'rganolmaysiz. Ayniqsa nemis tili baribir juda ham anaqa og'ir til deyishadi, qiyin til deyishadi. To'g'ri. To'g'ri gapirganda faqatgina muloqot qilishingiz kerak. Boshqa ishga kiray desangiz, o'tdi balkim faqat jim yurishingiz kerak bo'ladi, ko'p gapirmaysiz yoki har doim faqat bir xil so'zlarni ishlatasiz-da. A bo'ldi, to'g'ri. A bo'ldi, klientlar bilan har xil temalar to'g'risida gaplashasiz. Judini sizdan so'raydi, endi to'g'ri, mana ularga qiziq, men qaysi davlatdan kelganman, qanaqa bizani o'zimizni bo'ldi, ananaviy, a? Bayramlarimiz, an'analarimiz, qanaqa bayramlarimiz bor, shularni hamma kimdir bir pasta aytsangiz, ha, voy, bilaman deydi, o'shandan xursand bo'lib qolasiz. Lekin ko'pincha bilishmaydi, yoki? Yo'q, bilishadi, o'sha yoshi sal kattaroq 60 dan oshganlar. Asosan biladi, yoki shu 60, mana shunaqa 50, endi kim agarda ko'proq shaxman butun dunyoni aylanib yuradiganlar bo'ladi-ku, anaqa. O'shanga ular ko'proq biladi, o'qib, voy, mana shu niyatim bor edi, mana borgilarim keladi, debdi. O'shunaqa klientlarga uchrashib qolganingizda o'zingizdan xursand bo'lib ketasiz. Shu siz ham davlatingizni taniydigan odamlar bor ekan, bashar yoki tarix o'qiganlar, mana ko'pchiliklar biladi, mana o'sha bizani butun shu shovqin bo'ldi. Samarqand, Buxoro, o'shalar bilan o'qiganlar ham o'shandan bir pasta faxrlanib xursand bo'lib ketdi. Endi videoni mana shu tugatamiz. Ko'p savol berib, Gulchehra opa bilan qiynamaymiz. Gulchehra opa, ishlaringizda omad. Xudo xohlasa, o'zingizni saloningizni ochib, hali O'zbekistonni nomini yana ko'tarib, Germaniyada taniqli salon egasi bo'lib, super parikmaker bo'lib, xudo xohlasa bo'lib keting. Niyatlarimiz ko'p. Albatta, hamma yaxshi niyatlaringizga yetib yuring. Shunchalik vaqtingizni ajratib, menga videoga savollarga javob berganingiz uchun ham kattakon rahmat. Va shu daqiqada xayrlashamiz. Hurmatli kuzatuvchilar, men niyat qilaman video sizlarga qiziqarli bo'ldi va albatta foydali bo'ldi deb. Shuning uchun agar shunaqa bo'lgan bo'lsa, albatta kommentariyada yozib qoldiringlar. Yozinglar. Yana qanaqa temalar bo'yicha savolingiz bo'lsa, bemalol pastda kommentariyada qoldiringlar. Javob berishga harakat qilamiz. Gulchehra opa, vaqtlari bo'lsa albatta o'zlari lichni yozib yuboradi sizlarga. Chunki sizlar bilan familiya maqsadi bo'ldi va Gulchehra opa bo'ldilar va keyingi videoda ko'rishguncha